nikoh o'qiladi-da. Domla nikohga kirishlikdan avval kelin kuyovga kalima keltirishlikni aytadi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Iymonlar bir qatar yangilanadi shu bilan. Ishonasizlarmi? Shuni ayta olmaydiganlar ham uchrab turadi. Boshqa tillarda o'nlab, ehtimol minglab so'zlarni yodlagan bu yosh kelin kuyovlar la ilaha illalloh kalimasini ayta olmaydi. Ishonasizlarmi shu narsa? Nimaga ayta olmaydi bilasizmi? Ota-onasi o'tirib o'rgatmaganda. La ilaha illalloh. To'rt dona so'z. Ammo ota-onasi undan boshqa hamma narsani o'rgatgan. Restoranga borganda qaysi qo'lida qoshiq, qaysi qo'lida pichoq ushlash kerakligini o'rgatgan. Qaysi kiyim, qaysi kiyimga o'tirmasligini o'rgatgan. Qaysi ovqatni qaysi ovqatdan keyin yeyish mumkinmasligini o'rgatgan. Ya'ni bu ota-ona o'zini nazarida bolam bilish kerak shu narsani degan hamma narsani o'rgatgan, ammo kalimani o'rgatmagan. Iymonni o'rgatmagan. Robbisini tanitgan.